Soda degandim, yuragim yulib ketding, jimgina yig'lab qoldim, sen esa kulib ketding, bilmadim nima bo'ldi, mana yuragim o'ldi, senga olgan gullarim ochilmay so'lib bo'ldi, endi yashaysan mensiz, yuragim qoldi sensiz, shuncha yil sevishgandik, o'tibdi vaqtlar siz, endi yodingdan chiqar, men ham seni unutay, baxtli kunlarim bordir, men o'sha kunni kutay, sen esa baxtli dursan, mayli mensiz yashayver, sevganing yoqmay qolsa, buyum kabi tashayver, lekin bilging go'zalqa, har kim ekkani nurar, seni ham bir kun kelib, kimlardir aldab qochar, shunda qadrin bilarsan, lekin qadring bo'lmaydi, nima bo'lsang bo'lana, lekin sevgi olmaydı.